Bizlarda hozir ipoteka kredit toza ochilgani bor. Ta'mirlash degan, ta'mir degan ipoteka krediti ochildi. Yillik 24%dan 15 yil muddatga beriladi. 100% plastik kartasini o'tkazib beriladi. Avvalgidek kreditni bo'lib o'tirish, bo'lib chiqarish degan yo'q. 100% bir deganda kartasini o'tirib o'tkazib beriladi. Yana avvalgidek joy именно o'zini otida bo'lishi bo'lsin degan joyi yo'q. Misol uchun, bolasini, akasining otidagi joyda bolasi ham kredit olib ta'mirlab biladi. Shu bir propiskada yashasa bo'ldi. Yo bo'lmasa, misol uchun, turmush o'rtog'i, xotini erining otidagi joyda, yo bo'lmasa eri xotinining otidagi joydan kredit olib ta'mirlab berib biladi. 200 million so'mgacha beriladi bizlardan. Keyin yana ipoteka kreditimiz bor. Birlamchi bozordan uy sotib olish uchun Farovon degan. Bunda ishlamaydigan odamlarga da beriladigan bo'ldi. Ya'ni o'zini o'zi band etgan odamlar 100 million so'mlik joy sotib olajak bo'lsa, 25 millionga to'lasa, 75 million so'm kredit etib beriladigan bo'ldi.